Endigi so'z navbati Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulla odamlarga marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalomu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakatuhu. Muhtaram aziz ustozlar, aziz birodarlar. Yaratganga behisob hamdu sano, shukronalarimiz bo'lsinki, dorilomon bir zamonda tinchlik, ofiyat hukm surgan bir diyorda mana shunday go'zal bir anjumanda ulug' ustozimiz Fazilatul Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab bergan, u kishi solib bergan mana shunday yo'ldan, ravon yo'ldan odimlar shariati islom yo'lida astoydil xizmatga bel bog'lagan bu hozirgi biz ko'rgan o'zim hayajondaman bu yerdagi qorlarimiz, ustozlarimizni mana shunday bir ilmiy cho'qqiga, kamolotga erishganligidan faxrlanib, mana shunday avvalo ustozimizga, qolaversa ustozlarimizga bu yerdagi va siz aziz ahli ilmlarga zamondosh bo'lganimizdan behad yaratganga shukronalar aytaman. Mana shunday ulug' zotlarni, mana shunday siz kabi ayniqsa ahli ilm birodarlarni yuziga tikilishlik o'zi bir ibodat ekanligiga xursand bo'laman. Buning bashoratini bergan Hazrati Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga xos va mos ummat bo'lishlik uchun barchalarimizga Alloh shijoat, g'ayrat bersin. Azizlar, men bir narsani aytmoqchi edim. Mana shu Mavludu Sharif munosabati ila respublikamizda olib borilayotgan bu Islom o'z jamoasi tomonidan boshlangan va olib borilayotgan bu xayrli ishlar nechog'lik tahsinga loyiqki, buni so'z bilan ifoda qilish juda ham qiyin. Alloh taolo yanada kuch-quvvat, rivoji, baraka bersin. Zero rahmatan lil olamin ana shunday zotga bizlarni ummat qilib qo'ygani. Qarang, kechaginda shu Hazratning Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kitoblarini varaqlab, yana bir qator ulamolarimizni mana shu mavzuga bag'ishlangan maqolalarini varaqlab turib, bir narsa, biz qanday zotga ummatmiz, qarang. Mehribon, mushfiq, hatto oyoq ostidagi chumoliga da azor bermaslikni buyuk ta'limotini berib ketganlar. Qo'shnichilikka bo'lgan munosabatda qanday buyuk namuna qoldirgan zotlar. Ayniqsa ahli oilaga qanday munosabatda bo'lish to'g'risidagi buyuk ilohiy bir ta'limotni qoldirgan zot edilar. Biz qanday zotga ummatmiz? Birodarlik, Alloh yo'lida bo'lgan do'stlik bu dunyoda ham oxiratda ham davom etajagi. Qarang, qanday zotga biz ummatmiz? O'ziga yaxshi ko'rgan narsani barchaga ravo ko'rishga o'rgatib ketgan zotning ummatlarimiz. Va bugun Mavludu Sharif oyida yanada bu zotga ko'proq salovat aytib, bu zotni sunnati saniyalarini o'rganib, hayotimizga tatbiq qilib, eng asosiysi xalqimizga buni ko'proq yetkazishga bu yerda o'tirgan barcha ahli ilm qadrdonlarimiz nechog'lik mas'ul ekanligimizni ham yana bir bor his qilib olishimiz lozim bo'ladi. Men joylardagi suhbatlarda bir jumlani ko'p ishlataman. Ayniqsa yoshlar bilan bo'lgan suhbatlarda bugun yoshlar, mana xalqimiz 30 milliondan ortiq xalqimizni farzandlari, agar dunyoni mashhur futbolchisi qaysi desa hammasini biladi. Taniydi, nima yeb, nima ichadi, qanaqa futbolga kiyadi, qanaqa to'p suradi, hammasini biladi. Dunyoni manaman degan bokschisini hammayog'ini biladi. Manaman degan qo'shiqchisini qayoqdagi bema'ni, bemazmun narsalarni o'rganib yurgan qanchadan qancha yoshlar bor. Lekin janobimiz Muhammad alayhissalom haqida hech bo'lmasa nikohga kelganda kalima-i shahodatingni aytib ber, shu zot kim desa, yerga qarab, burchaklardan izlanib, xijolat bo'lib turadigan hali yoshlarimiz juda ko'p. Biz mana imomlar nikoh marosimlarida, ayniqsa viloyatning chekka-chekka hududlarida Payg'ambar alayhissalom haqida nima bilasiz degan savolga yerga qarab xijolat bo'lib turgan yoshlarni ko'rib, attang 25 yoshlik umr, attang bularga dunyoga keltirib shu darajaga yetkazgan ota-onani umri, mehnati, mashaqqati deb achinamiz azizlar. Shunday ekan, biz ahli ilmni oldida mana shu tabarruk oylarda bo'layotgan bu anjumanlardan o'zimizga bir chuqur oziqa olib, xalqimiz ayniqsa yoshlarimiz tarbiyasi yo'lida u zotni mana shu barcha
hamyurtlarimizga yaqindan tanitish yo'lida hali oldimizda turgan vazifalar juda ham ko'p ekanligini anglab boraman. Mana shu yo'lda hammamizga Alloh o'zi kuch-quvvat, g'ayrat va shijoat bersin. Ayniqsa hazratimning mana shu ishlarini davom ettirayotgan bu yerdagi bir qancha qadrli insonlarni biz hozirda ham g'oyibda ham juda muhabbat bilan, juda bir ixlos bilan yaxshi ko'ramiz, sizlarni xudo uchun yaxshi ko'ramiz. Alloh subhanahu va taolo ilmiy ijodlaringizda yanada rivoj barakot bersin. Hazratning ulug' bunday yondirib qo'ygan chiroqlarini har doim yondirib, bu kishidan qolgan ana shu bizga, demak, ko'pdan-ko'p ilmiy meros kitoblari qoldi. Bularni yanada boyitib, bardavom qilib xalqimizga yetkazishda siz azizlarga, mana Usmonjon xolakam boshchiligida barcha jamoaga Alloh o'zi ulkan zafarlar, muvaffaqiyatlar ato etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi.